joriy yilning 4-5 iyun kunlari xiva shahrida pahlavon mahmud strongman games xalqaro turniri bo'lib o'tadi musobaqada o'zbekistonlik bahodirlar qatorida yaponiya rossiya braziliya ispaniya fransiya islandiya eron hindiston tojikiston davlatlaridan sportchilar va hakamlar ishtirok etadi Galdik, margade, biz paxtavon mahmud xotirasiga bag'ishlab o'tkazilayotgan stroging games musobaqasida birinchi o'rinni egallash uchun o'zbekistonga xorazmga keldik buning uchun yetarli tayyorgarlik ko'rdik Birgi, bunna, avalkan, va, bu yerga bundan avval ham tashrif buyurganmiz va musobaqada ishtirok etganmiz bu safar g'alaba bilan ortga qaytishni ko'zlab turibmiz ishtirokchilar o'zbekistonga kelib bahslar tashkil etiladigan xiva shahriga joylashdi. polvonlar birinchi kun davomida vazn o'lchash marosimida ishtirok etib aravani yuklar bilan jihozlash ularni tortish atlant toshlari yelkalarda og'irliklarni tashish dasturlarida raqobatga kirishishadi endi to'g'risini aytsam bu yerda raqobatchilar bu hamma davlatda eng kuchlilari eng o'sha davlatni nima deydi birinchi raqamdagi sportchilar yig'ilishgan nasib bo'lsa maydon ko'rsatadi xudo xohlasa o'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'taramiz degan umiddamiz ushbu xalqaro turnir bir qator <laughs> mamlakatlarning ommaviy axborot vositalari tomonidan ham keng yoritib boriladi hatto braziliya nashrlari ham ushbu musobaqa haqida maqolalar chop etgan ushbu musobaqa butun jahon bahodirlar o'yini federatsiyasi o'zbekiston respublikasi turizm va madaniy meros vazirligi o'zbekiston bahodirlar o'yinlari va tosh ko'tarish federatsiyasi bilan hamkorlikda tashkil etilmoqda